Qo'qondan akalarimiz Gentra avtomat korobkasi oldimizdagi o'qilishda. Xo'p, avtomat korobka turkis pakalini metan bilan jihozlangan. Mashinamizda 40 ming kilometr yurgan. Xo'p, gaz regulirovkalari jarayoni. Endi akamizni mashinalarini programma qilgan paytiga ograniченияларни olib tashdan tashqari ham o'zi yangi mashina misol deylik. Ограниченияларни 3,5 mingga qo'yib berdim. Tahometr 3,5 mingdan yerga o'tmaydi, turgan holatida o'tmaydi. Bir xilla o'ylayaptiki, yurganda ham o'tmaydi, bo'g'ilib qolaman o'zim. Yo'q, bo'g'ilmaydi, normalni yuradi. Mashinaning zvuki normalni pasayib, keyin skorostnoy bo'ladi. Undagi probkalarda turgan paytiga drive'ga qo'yib chiqib ketishlar ham osonroq bo'ladi. Bu ограниченияларни olib tashgani hech qanaqa bir sizlar uchun foydali joyi yo'q. Для красота bo'lib qolmasa agar. Lekin hech sizlarga umosi yo'q. Uni ограниченияларни ziyon bo'lsa ziyon, lekin foydasi yo'q sizlar uchun. O'sha narsalarni olib tashdan ham tashqari mali gazlarini ham ko'tarib tashilgan ekan, ya'ni birda turibdi-ku. Akamiz misol uchun manyorlar qilaman deb probkalarda erdan dega drive'ga o'tkazib yemasa dega sirasi ursalar bitta talchok bilan uzun bitta qo'zg'alib ketyapti, upravlat qila olmay qolyapman, juda ham jo'skiydilar. Programmalarini chitina qilib tekshirganimizda haqiqatdan ham akamiz aytishlari bo'yicha jon bor ekan, programmada yaxshigina muammolar bor edi. Hozir akamiz yoshlari kattaroq edi, endi amaka desak ham bo'ladi. Endi yoshlariga munosib qilib aytishlarini xohishlariga qarab, istaklariga qarab programmalarini tayyorlab mashinani tiyxashlaydigan qo'ydik. Soatchada ishlab turibdi mashinamiz. Xudo xolasa biz atkaz ishlaydi. Endi sizlarga bitta tavsiya. Avtomat korobkasi borlar, programma yozishda juda ham xushyor bo'linglar, chunki ko'pchilikdagini korobkasini programma qilib ko'pchilikdagi mayib tashishyapti. O'zimizga ham ko'p keladi, haydab kelib to'xtalgan paytiga 2 marta talchok bilan keyin to'xtaydigan kasallik chiqaryapti programmadan keyin. O'shanaqa duch kelgan joyiga, misol uchun bir xilla skidka qilyapti, boshqa qilyapti. Bu programma bu bizning sohamiz, bu biznes sohasi emas. Programmani skidka qilib sotishda, skidka qilamiz, kelinglar. Bu biznes kiyim kechaklarda bo'ladi, produkt magazinlarda bo'ladi. Bizning ishimizda to'liq sifat bo'lsa, u pulini qizig'i yo'q. Misol uchun sifatli bajarish kerak, tamom unaqa qilib skidka qilib 10 ta mashinani harom qilgandan ko'ra 5 skidka qilib bitta mashinani halol deggina chiqargan ma'qul. Bu yangi boshlaydigan ustalarimizga ham tavsiyam shunday. Ko'pchilik internetlarda ko'rib qolaman, odamlarga skidka taklif qilib, mana shunaqa skidkan orqasidan ham juda ko'p akalarimiz shu muammo bilan kelishyapti. O'sha muammolarni yechimini biz to'g'irlab beryapmiz. No, lekin bir xillari to'g'irlanmay qolib ketadigan qancha, chunki korobkani ishdan chiqarib tashigandan keyin remontga to'g'ri keladigan qancha. Bu o'shaning uchun sizlarga aytadigan gapim, bu programma sohasi biznes sohasi emas, ko'pchilik biznesga aylantirib yubordi-da buni skidka, programma skidka. Qanday programma? 10 ta mashinani harom xarish qilganda haloldekina bir dona qilgan ma'qul. O'shandagina ishlaringni ham, pullaringni ham barakasi bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.